ikkinchi qism farishtalarning odam alayhissalomga sajdada qilishi va bunda iblisning tutgan o'rni qur'oni karimdagi ko'pgina suralarda alloh taoloning farishtalarni odam alayhissalomga sajdada qilishga buyurishi va iblisning bu amrdan bosh tortishi haqidagi oyatlar takrorlanib keladi masalan baqara arof hijr isro Kahf toha sot va boshqa suralarda jumladan baqara surasida olloh taolo aytadi ey muhammad eslang biz farishtalarga odamga sajda qiling deyishimiz bilan ular sajda qildilar faqat iblis kibr va or qilib kofirlardan bo'ldi baqara surasi 34 to'rtinchi oyat sajda lug'atda bo'yin egish o'zini past olish shar'iy istilohda esa ibodat qilishni niyat qilib peshonani yerga qo'yish ma'nolarini anglatadi ulamolar alloh taoloning farishtalarga buyurgan sajdasi qanday bo'lganligi to'g'risida bir necha qavillarni keltirib o'tadilar ularning ko'pchiligi oyat karimada ko'zda tutilgan sajda lug'atdagi ma'noga mos keladi degan fikrni bildiradilar ya'ni farishtalarning odam alayhissalomga sajda qilishlaridan murod uning fazlini iqror etish unga ta'zim bildirish va hokazo bu sajdadan maqsad ibodat niyatidagi peshonani yerga qo'yish emas chunki Alloh taolodan o'zgaga ibodat qilish shirk amaldir farishtalar shirkdan yiroqdirlar Allohning farishtalarini odam alayhissalomga sajda qilishga amr qilishdan yana bir maqsad ularni sinash va yaxshidan yomonni ajratish edi bu narsani allohning hikmati taqozo qildi buni ushbu oyatda ko'rishimiz mumkin ular sajdagi egildilar faqat iblis kibr va or qilib kofirlardan bo'ldi ya'ni ey oqil inson o'zingga vaz nasihat va ibrat olish uchun rabbing farishtalarga odamga unga ta'zim va ikrom keltirish uchun sajda qiling deganini esla barcha farishtalar Allohning amriga bo'ysundilar illo iblis takabburlik va g'urur bilan bu amrdan bosh tortdi buning sababi alloh taoloning ne'matlariga shukr qilmaslik edi va natijada osiylardan bo'lib Allohning rahmatidan uzoqlashtirildi ulamolar iblisni farishtalardan bo'lganmi yoki yo'q degan masalada ikki xil fikrni bildirishadi birinchi toifa ulamolar iblis farishtalardan biri bo'lgan deb aytishgan chunki alloh taolo uni ham farishtalar bilan birga odam alayhissalomga sajdada qilishga buyurdi odatda biron narsa bir turga mansub bo'lmasa uning nomi yoki ismi alohida aytib o'tilishi lozim ikkinchi toifa ulamolar esa iblis farishtalardan emas degan fikrni bildirishgan chunki Alloh taolo aytadi faqat iblis sajdada qilmadi u jinlardan edi bas parvardigorining amriga bo'ysunishdan bosh tortdi Kahf surasi 50 oyat xuddi odamning asli ins bo'lgani kabi iblisning ham asli jindir shuningdek u olovdan yaratilgan farishtalar esa nurdan iblisning zurriyati bor farishtalarda esa yo'q bu haqida batafsil ma'lumot Kahf surasida keltiriladi eslang ey muhammad sollallohu alayhi sallam, farishtalarga odamga sajda qiling deyishimiz bilan sajdaga egildilar faqat iblis sajda qilmadi u jinlardan edi bas parvardigoraning amriga bo'ysunishdan bosh tortdi endi sizlar meni qo'yib uni va zurriyatini do'st tuturmisiz ular sizlarga dushmanku u zolim kimsalar uchun naqadar yomon o'rin bosardir kahf surasi elliginchi oyat oyat karimaning ma'nosi ey oqil inson biz farishtalarni odamga sajda qilishga buyurganimizni esla ularning barchasi sajdaga egildilar faqat iblis takabburlik qilib sajda qilmadi chunki u alloh taolo ala olovdan yaratgan jin toifasidan edi u bizning itoatimizdan chiqdi shunday ekan u mening la'natim va g'azabimga munosibdir ey odam bolalari undan uzoqlashing vasvasasidan ehtiyot bo'ling hamda u va zurriyotdan chetroq yuring chunki ular sizga ochiq dushmandir ularni o'zlariga do'st qilib oluvchilar yaxshini yomonga almashtiribdilar ular Alloh taoloning itoatidan chiqib iblis va uning zurriyotiga itoat etibdilar ushbu oyat karimadan ma'lum bo'ladiki odam bolalari hamda iblis va uning zurriyotlari o'rtasidagi adovat dushmanlik azal azaldan davom etib kelmoqda ushbu eslatmadan murod insonni shayton vasvasasidan ehtiyot bo'lib yurishga chaqirish va unga qarshi chiqishga ruhlantirish arof surasida iblisni odam alayhissalomga sajda qilishdan to'sgan narsa bayon qilinadi aniqki biz sizlarni yaratdik so'ng sizlarga surat berdik so'ngra farishtalarga odamga sajdada qilinglar dedik bas ular sajdada qildilar magar iblis sajdada qilguvchilardan bo'lmadi Alloh dedi men senga buyurgan paytimda seni sajdada qilishdan nima to'sdi men undan yaxshiroqman meni olovdan yaratgansan uni esa loydan yaratding dedi u Alloh dedi u holda undan tushkin. sen uchun unda kibru havo qilib yurish joiz emas bas chiq albatta sen xor bo'lguvchilardandirsan menga ular tiriladigan kungacha muhlat ber dedi u Alloh dedi sen muhlat berilganlardansan u aytdi qasamki endi meni yo'ldan ozdirganing sababli mudom sening to'g'ri yo'ling ustida ularni kutib o'tiraverman. so'ngra ularga oldilaridan va ortlaridan o'nu so'llaridan kelib to'g'ri yo'ldan ozdiraverman va ularning ko'plarini shukr qilgan hollarida olmaysan. olloh aytdi undan jirkanch va mag'lub holda chiq qasamki ulardan kimda kim, kim senga ergashsa albatta jahannamni sizlarning barchalaringiz bilan to'ldirurman arof surasi 11 18 o'n sakkizinchi oyatlar ya'ni biz otalaringiz odamni biron suratga ega bo'lmagan holida loydan yaratdik so'ngra surat berdik yoki biz sizlarni otalaringiz odamning beli sulupdan yaratdik va sizlardan Alloh taologa ibodat qilishlaringiz va unga biron narsani shirk keltirmasligingiz to'g'risida misoqni olayotgan paytimizda sizlarga surat berdik so'ngra farishtalarga odamga sajda qilinglar dedik bas ular sajda qildilar magar iblis sajda qilguvchilardan bo'lmadi so'ngra Alloh iblisni sajda qilishdan to'sgan sabablarni bayon qiladi Alloh dedi men senga buyurganimda seni sajda qilishdan nima to'sdi ya'ni alloh taolo iblisga tanbeh va malomat ma'nosida men seni farishtalar bilan birga sajda qilishga buyurgan bo'lsam-da, seni undan nima to'sdi yoki seni sajda qilmaslikka nima undadi so'ngra iblisning javobi keltiriladi men undan yaxshiroqman meni olovdan yaratgansan uni esa loydan yaratding ya'ni iblis tavba qilib o'z ishiga afsuslanish o'rniga ta Alloh taologa masiyat qilishda davom etib g'urur va manmanlik bilan men undan yaxshiroqman chunki men olovdan yaratilganman u esa oddiygina loy unsuridan yaratilgan dedi so'ngra Alloh taolo dedi u holda undan tushkin, ya'ni menga mening amrimga isyon qilganing va toatimdan bo'yin tovlaganing sababli jannatdan chiq sen uchun unda kibru havo qilib yurish joiz emas ya'ni jannatda manmanlik qilish durust emas chunki u yer mutakabbirlar uchun tayyorlanmagan zero u mening toatimga itoat etuvchilar kamtarin zotlarning makonidir bas chiq albatta sen xor bo'lguvchilardandirsan. ya'ni ey iblis jannatdan chiq sen Alloh va uning suyukli bandalari nazdida xor bo'lguvchilardansan bunga sabab sening mutakabbirliging va manmanligingdir so'ngra iblisning Alloh taolodan nima talab qilgani va unga qanday javob qilingani bayon etiladi u iblis menga ular tiriladigan kungacha muhlat ber dedi ya'ni iblis aytdi ey rabbim mening ajalimni kechiktir meni odam va uning zurriyoti qabrlaridan tiriladigan kun qiyomat kunigacha o'ldirmay tur iblis shu bilan o'limdan qutulishni va qiyomatgacha odam bolalarini yo'ldan ozdirishni xohlagan edi alloh aytdi sen muhlat san" ya'ni alloh taolo iblisga ma'lum vaqt qiyomat kunigacha uning ajali kechiktirilganligini aytmoqda keyin iblisning odam va uning zurriyatini yo'ldan ozdirib makr hiyla ishlatishga va ularga azor berish uchun va'da berganligi hikoya qilinadi u aytdi qasamki endi meni yo'ldan ozdirganing sababli mudom sening to'g'ri yo'ling ustida ularni kutib o'tiraverman." ya'ni meni yo'ldan ozdirganing va o'z rahmatingdan uzoqlashtirganing sababli odam va uning zurriyotini haq yo'lda kuzatib turaman va ularni undan to'saman ularni to'g'ri yo'ldan adashtirish uchun har bir vositani ishga solaman so'ngra ularga oldilaridan va ortlaridan o'ngu so'llaridan kelib to'g'ri yo'ldan ozdiraman ya'ni ularga dushman o'z raqibiga hujum qilishi mumkin bo'lgan to'rt tomondan old orqa chap va o'ng tomondan yaqinlashaman va men ularni sening to'g'ri yo'lingdan adashtirmay qo'ymayman oqibatda ularning ko'plarini shukr qilgan hollarida topolmaysan ya'ni ularning aksariyat qismini amringga bo'ysunmagan va bergan ne'matlaringa shukr qilmagan hollarida ko'rasan Alloh aytdi undan jirkanch va mag'lub holda chiq ya'ni alloh taolo iblisga jannatdan malomat qilingan tahqirlangan va rahmatimdan quvilgan holingda de chiq dedi qasamki ulardan kimda kim, kim senga ergashsa albatta jahannamni sizlarning barchalaringiz bilan to'ldirurman ya'ni jannatdan haydalgan holingda chiq va shuni bilki jin va ins toifasidagi kimki senga ergashsa ularning ham sening ham borar joying jahannam bo'ladi u na qadar yomon joy hijr surasida ushbu qissani to'ldirib keluvchi oyatlar mavjud unda iblis sodiq ixlosli mo'minlarni to'g'ri yo'ldan chalg'ita olmasligini e'tirof etgan Alloh taolo aytadi ey muhammad sallallohu alayhi va sallam, eslang rabbingiz farishtalarga men asli qora balchiqdan olib quritilgan loydan inson yaratuvchiman bas uni tiklab ichiga o'z dargohimdagi ruhimdan kiritganimda sizlar unga sajda qilgan holingizda yiqilingiz dedi barcha farishtalar unga sajda qildilar faqat iblis sajda qiluvchilar bilan bo'lishdan bosh tortdi alloh dedi ey iblis senga ne bo'ldiki sajda qilguvchilar bilan birga bo'lmading u aytdi men qora balchiqdan olinib odam surati berilgach quritilgan loydan sen yaratgan basharga sajda qiluvchi emasman Alloh dedi bas undan jannatdan chiq endi sen quvilgan malunsan ya'ni mening rahmatimdan uzoqlashtirilgansan va to jazo kunigacha senga la'nat bo'lur ya'ni jazo va hisob kuni bo'lmish qiyomatgacha senga la'natim davomiy bo'ladi shunda iblis ey rabbim menga ular tiriladigan kungacha muhlat ber mening jonimni olmay tur dedi Alloh: senga muhlat berildi deb aytdi bunga shukr sifatida iblis shunday dedi endi meni yo'ldan ozdirganing sabab men ularning barchasini yo'ldan adashtiraman ularga yer yuzida gunoh va masiyatlarni zinatlab ko'rsataman illo bular ichida sodiq muxlis bandalaringgagina bas kela olmasman. chunki ularning iymonlari senga bo'lgan ishonchlari kuchli shunda Alloh dedi mening zimmamdagi to'g'ri yo'l shudir ya'ni ey iblis mening muxlis bandalarimni yo'ldan ozdira olmasliging mening hikmatim adolatim va rahmatimdir mening bandalarim ustidan sen uchun hech qanday hukmronlik yo'qdir ya'ni mening ixlosli bandalarimni to'g'ri yo'lda chalg'itishga qudrating yetmaydi illo senga ergashgan gumrohlarnigina yo'ldan ozdira olursan ya'ni lekin faqatgina adashib senga ergashgan odamlar orasidagi iymoni zaif bo'lgan kimsalarnigina to'g'ri yo'ldan ozdira olursan ularning barchalari uchun va'da qilingan joy jahannamdir ya'ni iblis va unga ergashgan to'g'ri yo'ldan chalg'iganlarning borar joyi jahannamdir yuqorida keltirilgan ma'lumotlar hijr surasining 28 sakkizinchi 43. oyatlarda zikr qilib o'tilgan isro surasining 61-65 oyatlarida ushbu qissa boshqa uslubda hikoya qilinadi Alloh taolo aytadi eslang biz farishtalarga odamga sajdada qiling deyishimiz bilan ular sajdaga egildilar faqat iblis sen loydan yaratgan kimsaga sajda qilurmanmi dedi iblis o'z xoliqi bo'lmish alloh taologa takabburlik va manmanlik bilan bunday dedi men olovdan yaratilgan bo’lsam da loydan yaratilgan shu odamga sajda qilamanmi holbuki men undan afzalman iblis ushbu g'urur va isyon bilan cheklanmadi va rabbisiga shunday xitob qildi menga xabar berginki mana shu kimsani mendan ustun qildingmi qasamki agar sen meni qiyomat kunigacha qoldirsang albatta men uning zurriyotini qirib yuborurman magar ozginalargina haq yo'lda qolur ya'ni iblis odobsizlik bilan o'z xoliqiga shunday dedi menga ushbu loydan yaratilgan inson haqida xabar ber nima uchun uni mendan afzal qilib qo'yding va unga sajdada qilishimni buyurding qasam ichamanki agar mening ajalimni qiyomatgacha kechiktirsang ularning oschiligidan boshqa hammasini halok qilurman odam zurriyotining barchasini o'z izmimga bo'ysundiraman va o'zimga mute qilib olaman faqat oz kishilar bundan mustasnodirlar shunda Alloh taolo aytdi bor senga muhlat berdim bas ulardan kim senga ergashsa u holda shubhasiz jahannam sizlarga yetarli jazo bo'lur ya'ni alloh taolo tahqirlash ma'nosida iblisga shunday dedi bor dargohimdan quvilgan va la'natlangan holda chiq sening ajaling qiyomat kunigacha kechiktirildi bas ulardan kimki senga ergashsa hammangizning jazoingiz jahannam bo'ladi bu mukammal jazo bo'lib undan biron narsa noqis qilinmas so'ngra Alloh subhanahu va taolo boshqa yo'l bilan iblisga xitob qiladi ulardan kuching yetgan kimsani ovozing bilan qo'zg'at ularning ustida otliq va piyoda lashkarlaringni tort topgan mol davlat va bola chaqalarida ularga sherik bo'l ularga yolg'on va'dalar qil Dar haqiqat shayton ularga faqat aldov yolg'on narsalarnigina va'da qilur alloh taoloning ushbu amridan murod iblisni qo'rqitish uni va vasvasasini və vəs tahqirlashdir ya'ni alloh taolo unga dedi bor ey malun quvilgan iblis qo'lingdan kelganicha odam bolalarini vasvasa qil ularga yolg'on va'dalar ber va tinchsizlantir makr hiyla bilan o'zingga jalb et vasvasang bilan ularni masiyat ishlarga chorla ularni to'g'ri yo'ldan adashtirish uchun barcha makrlaringni to'pla ularning mol mulklariga sherik bo'l uni jamlashga va harom yo'lga sarflashga unda ularning bola chaqalarida ham sherik bo'l odobsiz farzand qilib tarbiyalashlariga qiziqtir ularga botil va yolg'on va'dalar ber va shayton ularga aldovdan boshqa narsani va'da qilmaydi so'ngra alloh taolo ushbu oyat karimani sodiq mo'minlarning qalblariga xotirjamlik solish bilan yakunlaydi u aytadi mening iymon e'tiqodli bandalarim ustida sen uchun hech qanday saltanat hukmronlik bo'lmas parvardigoringning o'zi yetarli vakildir ya'ni sen mening sodiq va ixlosli bandalarimni yo'ldan ozdirishga qodir emassan rabbingning o'zi yetarli vakildir ular unga tavakkul qiladilar o'z ishlarini topshiradilar va shaytonning makr hiyla va fitna vasvasalaridan saqlashni so'raydilar Alloh taolo eng yaxshi saqlaguvchi va yordam berguvchi zotdir sot surasining 71 -cü, 83 oyatlarida ham ushbu qissa o'ziga xos uslubda hikoya qilinadi ya'ni bu oyatlarning so'ngida Alloh taolo keskin tarzda shayton va unga ergashganlarni jahannamga kiritishini ta'kidlaydi qissa ushbu oyat bilan boshlanadi eslang parvardigoringiz farishtalarga degan edi albatta men loydan bir odam yaratguvchiman bas qachon uni tiklab unga o'z ruhimdan puflab kirgizganimdan so'ng unga sajda qilgan holingizda yiqilinglar farishtalarning barchasi sajda qildilar magar iblisgina kibru havo qilib kofirlardan bo'ldi shunda olloh dedi ey iblis men o'z qo'llarim bilan yaratgan narsaga sajda qilishdan nima seni man qildi kibru havo qildingmi yoki sen yuksak martabali zotlardan edingmi ya'ni alloh taolo iblisga haqorat va tergash ohangida o'z qo'llarim bilan yaratgan va qudratim bilan unga surat bergan odamga sajdada qilishdan seni nima to'sdi seni unga sajdada qilishdan manmanliging to'sdimi yoki sen nohaq o'zini boshqalardan katta olguvchilardan bo'ldingmi iblisning javobi shunday bo'ldi men undan yaxshiroqdirman sen meni olovdan yaratgansan uni esa loydan yaratding so'ngra alloh taolo unga shunday javob qildi bas undan jannatdan chiq endi sen shubhasiz quvilgan malunsan va albatta to jazo kuni qiyomatgacha senga mening la'natim bo'lur keyin iblis allohdan o'tinib so'radi parvardigorim u holda menga ular tiriladigan kungacha muhlat bergin shunda alloh taolo shunday javob qildi bas sen ma'lum vaqtda yetib keladigan kungacha muhlat berilganlardansan iblis inson va uning zurriyodiga o'z adovatini davom ettirib shunday dedi endi sening qudratingga qasamki albatta ularning hammasini yo'ldan ozdirurman magar ularning orasidagi ayrim pokiza bandalaringgina xalq yo'ldan ozmay qolurlar shu yerda iblisga Ta Alloh taoloning eng adil iqobi jazo aytiladi haqqa qasam faqat haqni ayturmanki albatta men jahannamni sen va odamlar orasidagi barcha senga ergashgan kimsalar bilan to'ldirurman ya'ni haq bilan qasam ichib aytamanki men jahannamni sen sening jinsingdan bo'lganlar va senga ergashganlar bilan to'ldiraman chunki mening amrimga bo'ysunmay menga osiy bo'lganlarning jazosi shu